Navbatdagi jang do'stlar 80 kg bo'lgan vazn toifasida bo'lib o'tadi. Referi Simon Radoslav Slovakiya. Turabek Khabibullaev Toshkent viloyati, Islom Mominov jismoniy tarbiya sport universiteti. Mana shunday. Mana shunaqa. 80 kg'da bitta jang ko'ramiz. Islom Mominov. Jismoniy tarbiya va sport universiteti talabasi. Listen, my comment. Stop. Time. Break. Good luck. Radoslav Simon. Referee. Barcha, barcha, stayor. Jang boshlandi. Boy borasidagi ustunlik Khabibullaevda. Bizga kulon so'zni ishlatgan holda. Mastan hujumga o'tishdi. Jab. Bar jab. Qora qismiga zarba. Yana bir qora qismiga zarba. Chap qo'l o'tdi. Hozircha mana shu qo'llar ustidan zarba. Tavakkal qilmayapti oldinga borishga Khabibullaev. Qulayanchi. Oh, chap qo'l zarba. Ochildi, o'tkazdi. 80 kg zarbalar og'ir bo'ladi. Biroz hujumga o'tgan vaziyatda Khabibullaev ushlab oldi. Yana bir zarba. Tutib olish harakati qilyapti. O'ng qo'lda, chap qo'lida. Khabibullaev. Oh, this one moment of the Bosch of Michelin. Bosch of Michelin, but I'm not going to get into the top of them. Harry Kellas in the slap over the hunter mark there. Thank you.
pas kegish mumkin emas. Raqib boshini. Qabul. Raund yakuniga yetdi. Endi taxminimiz 19 barcha hakamlar bir baraka ekan deb baholashdi. Bu raund. Xotirjam bo'lgan burchaga. Takroriy lavhani. İkinci round. Oh! Cross bilan boshlayapti. Mominov chap qo'lida. Chapaqasi. Tabay kal qilyapti Islom Mominov. Tashlanyapti hozir. Vaziyatni o'nglash shirinji darbatta. Birinchi raundda ham boy bergandan so'ng. Yalan zarba kurmadım açığa. Cross. Xumoyada Khabibullaev hozir boshladi. Klub orada mana bu yerda. Mominov tashlanmoqda. Revansh olishini jiddiy Khabibullaev. Oldinga qarab boryapti. Yaxshi qisqartirishni boshlab olsin aytamiz Mominov. Islom. Mana bunday Khabibullaev ikkinchi zarbasi. Barriyarim daqiqa vaqt bor, hali ikkinchi raund oldinda. Bering deb Bojon Xoldorov jangni olib boradi. Sirojiddin Xo'jaahmedov, Bojon Xoldorov tashkil. Do'stlar, bu yerda ham qiziqarli janglar, bu ringda ham qiziqarli janglar hozir ijtimoiy tarmoqlarda ko'p aytib o'tishmoqda. Nega bu ring? Biz chunki bitta ringni translyatsiya qila olamiz. O'tishimiz mumkin, lekin bu ringdagi bokschilar ham jang olib bormoqda. Yaxshi jang olib boryapti. Ma'lumot bo'ldi. Do'stlar, ikkinchi zarbasi. Chapqo'l, o'ng qo'l zarba. Qo'llar ustidan clinch. Raqib mushtladi. 20 soniya vaqt qolyapti. Qanday tutdi hozir ha? Mominov chap bo'ldi. Zarba yo'lladi-yu klinchda jon saqlayapti. Chiqib ketishga harakat qilmoqda. Revansh olish ilinjida, ammo bermadi. Yaqob bilan turibdi Islom Mominov, anchagina tajribali bokschi. Javob qaytardi. Darhol qaytardi. Chap bo'ldi. Zarbasi aniq mo'ljalga bordi. Ikkinchi raund yakuniga yetdi. Baholarni ko'ramiz. Topni 4 to 1 bu raundda ham qizil uchakdagi bokschi ustunlikka bo'lmoqda. Yaxshi zarba. Javob Khabibullaevda. Qolib ketyapti, mana shu masofada qolib ketganda har doim Khabibullaev vaziyatini yo'qotadi.
Üçüncü round. Üçüncü round kaderli dostlar. Khabibullaev. Mominov karama karşı gider. Üçüncü Türk de bu yerde Mominov. Vaziyatını uzatır. Şıkkıyını geldi yine. Rock. Boryapti oldinga. Bo'lib ishlayapti Khabibullaev endi keragi ham yo'q aslida olganda unga o'z oldinga borish kuchi yo'q qotdi shikraund o'ziniki mana shunday qarshi hujumda raqib ishlasa bo'ldi mana bunday zarbalar bilan o'zi o'tkazib yubormasa kifoya yaxshi chap berdi jab ikkita va chap qo'lini ham ishga soldi yakunda taqib qilyapti Mominov tinimsiz jigar qismiga va yana og'dirdi. Og'dirdi zarba berdi. Bu kuchli zarba berdi. Sonya yana Khabibullaev chap qo'lda. O'ng qo'lda og'dirdi. O'ng qo'l yon taraflama chap qo'l to'g'ridan. Va jangning so'nggi soniyalari yana og'diryapti, yana og'diryapti vaqt yakuniga. Endi tushunadi bu yerda Khabibullaev Toshkent viloyat vakili ustunligida bo'lmoqda. Bizga resurslarimiz ma'lumot berishyapti. Hozir mana shu jang yakunidan so'ng qisqa tanaffus, ekrandan uzoqlashmay hali bir qator do'stlar, bir qator qiziqarli janglar barchasi oldinda. Do'stlar, biz ham tabriklaymiz albatta. Yaxshi jang o'tkazdi Khabibullaev. Qisqa tanaffus, ekrandan uzoqlashmang, birozdan so'ng qaytamiz.